davlat byudjeti hisobidan sotib olingan yoki sotib olish rejalashtirilgan iPhone smartfonlari, elektromobillar, xorijiy spirtli ichimliklar. Ushbu haftada ayrim davlat tashkiloti yoki idorasidagilarning tobora hakalak otib ketayotgan nafsi va uni qondirish uchun byudjet pullarini ayamay sarflayotganini bildiruvchi xabarlar urchidi. Assalomu alaykum. Haftaning shu va shu kabi eng dolzarb xabarlari bilan ekraningizda hafta dayjesti. Avvaliga Samarqand prokurorlari uchun qariyb 500 million so'mga iPhone'lar sotib olingani ma'lum bo'ldi. Yaqindagina Samsung'dan ortda qolgani xabar qilingan iPhone smartfonlari savdosi o'lib borayotganiga qaramay yurtimiz aholisi o'rtasida hamon trendda. Revizorning yozishicha 2023-yil 28-dekabr kuni Samarqand viloyati prokuraturasi tomonidan 420 million so'mga 21 dona iPhone 14 Pro Max 1TB smartfonlari va 25.3 million so'mga ayni shu modeldagi smartfondan yana 1 dona xarid qilingan. Ammo majburiy ijro byurosining saytidan tekshirib ko'rilganda Samarqand viloyati prokuraturasining umumiy qarzdorligi 10 milliard 505 million so'mni tashkil etishi ma'lum bo'lgan. Shuningdek, deyarli barcha ijro hujjatlarining mazmuni ham jinoyat natijasida yetkazilgan zararni undirish bilan bog'liq. Bundan tashqari, bir qator davlat idoralari va byudjet tashkilotlari tomonidan ham qimmatbaho rusumdagi smartfonlar xarid qilinganligi yoki xarid qilinish jarayonida ekanligini ko'rish mumkin. Xususan, Dehqonobod tumani tibbiyot birlashmasi 14.4 million so'mga 1 dona Apple iPhone 14 Pro Max 256 GB. Qashqadaryo viloyati ko'z kasalliklari shifoxonasi 24.7 million so'mga 2 dona Galaxy S23 Ultra 512 GB. O'zbekiston kinematografiya agentligi 10 million so'mga 1 dona Galaxy S22 Ultra 256 GB. 19.8 million so'mga yana 2 dona Galaxy S22 Ultra 256 GB va 15.8 million so'mga iPhone 15 Pro Max 256 GB Natural Titanium. Ma'naviyat va ma'rifat markazining Toshkent viloyati bo'limi 51 million so'mga 2 dona iPhone 15 Pro Max 1TB. Xorazm viloyat hokimligi yoshlar daftari jamg'armasidan 16.9 million so'mga 1 dona iPhone 15 Pro Max 256 GB. Surxondaryo ingichka tola paxtachilik ilmiy tadqiqot instituti 30.6 million so'mga 2 dona iPhone 15 Pro Max 256 GB smartfonlarini sotib olgan. Keyinroq ayrim hokimliklarning mehr daftari mablag'lari hisobidan elektromobillar xarid qilayotganlari haqida xabarlar tarqaldi. Gap shundaki, O'zbekistonda davlat idoralaridagi xizmat avtomobillari bosqichma-bosqich elektromobillarga o'tkazilmoqda. 2023-25 yillarda umumiy qiymati 1 trillion 320 million so'mlik 3863 dona gibrid va elektromobil xarid qilish rejalashtirilgan. Gibrid va elektromobillarni xarid qilish uchun byudjetdan tashqari jamg'arma mablag'laridan foydalanishga ruxsat berilgan. Bunda transport vositalarining maksimal narxiga qo'yilgan cheklovlarga, shuningdek, ularni yangilariga almashtirish muddatiga qo'yiladigan talablarga rioya qilish kerak. Ommaviy axborot vositalaridan biri Davlat xaridlari portalini o'rganib chiqib, e'lon qilgan maqolasida bir qator hokimliklar yetim va ota-ona qaramog'isiz qolgan bolalarni qo'llab-quvvatlashga yo'naltirilgan mehr daftari jamg'armasi mablag'larini yangi avtomashinalar sotib olishga sarflayotgani aniqlangan. Masalan, Qashqadaryo viloyati hokimligining mehr daftari jamg'armasi nomidan 4 ta gibrid BYD Song Plus sotib olish bo'yicha 1 milliard 780 million so'mlik kelishuvlar amalga oshirilmoqda. O'tgan yilning 9-iyun kuni ham ushbu jamg'arma nomidan 450 million so'mga Chevrolet Equinox sotib olish uchun ariza berilgan bo'lib, u hali ijro bosqichida. Ayni paytda viloyat hokimligi avtoparkida 30 dan ortiq xizmat mashinalari mavjud. Shu bilan birga viloyat hokimligining 1 milliard 980 million so'm qarzi bor.
Shuningdek, Jizzax viloyati hokimligining mehr daftari jamg'armasi hisobidan 768,3 million so'mga 2 BYD Song plus DMI gibrid va 444,5 million so'mga yana bir ana shunday avtomashina xarid qilinmoqda. Shuningdek, bu ro'yxatga boshqa davlat idoralarini ham qo'shishimiz mumkin. Xususan, Buxoro shahri hokimligi, Surxondaryo viloyati hokimligi, Bosh prokuratura, 2023 yil oxirida tashkil etilgan mahallalar uyushmasi, Samarqand viloyati mahallalar uyushmasi, energetika bozorini rivojlantirish va tartibga solish agentligi, farmatsevtika bozorini rivojlantirish agentligi, bandlik va kambag'allikni qisqartirish vazirligi huzuridagi jamoat ishlari jamg'armasi, Navoiy viloyati hududiy avtomobil yo'llari mijozlarga xizmat ko'rsatish davlat muassasasi, Urganch davlat universiteti, Xalq deputatlari Toshkent viloyati kengashi saylovini o'tkazuvchi saylov komissiyasi, Bojxona qo'mitasi huzuridagi Bojxona servis davlat muassasasi kabi tashkilotlar ham yuqoridagidek elektromobillardan sotib olishmoqchi yoki ariza topshirgan yoki sotib olib bo'lishgan. Vaholanki, aprel oyi boshida O'zbekiston Liberal Demokratik partiyasi deputatlari Nodir Abduvaliyev va Sardor G'iyosov vazirlik va idoralarni tejamkorlikka chaqirgan edi. Bu yangi mashinalar xaridi haqidagi xabarlar fonida yuz bergan. Ammo bu xabarlar ijtimoiy tarmoqlarda tarqalib, barchaning diqqatini jalb qilib bo'lganidan so'ng, Qashqadaryo va Buxoro viloyatlari hokimliklari yangi avtomobillar mehr daftari jamg'armasidan xarid qilinayotganini inkor etdi. Xususan, Qashqadaryo viloyati hokimligi matbuot kotibi Ahror Sodiqovga ko'ra, davlat xaridlari portalida ma'lumotlarni ko'rsatishda texnik xatolik yuz bergan bo'lishi mumkin. Ushbu holatda texnik xatolik yuz bergan bo'lishi mumkin. Viloyat hokimligi xarid qilgan gibrid transport vositalari prezidentning 2022 yil 19-dekabrdagi PQ 443 qarori asosida xalq deputatlari viloyat kengashining 2024 yil 16 fevraldagi K24 sonli qarori qabul qilinib, unga asosan mahalliy byudjetning 2024 yil boshidagi erkin qoldiq mablag'lari hisobidan xarid qilingan. Ya'ni elektromobillar xaridi uchun mehr daftari jamg'armasidan mablag' o'tkazilmagan, deyiladi hokimlik izohida. Buxoro viloyati hokimligi matbuot xizmati tomonidan ham munosabat e'lon qilindi. Unda ham mehr daftari jamg'armasi mablag'lari elektromobil sotib olish uchun ishlatilgani rad etiladi. Ular ham davlat xaridlari portalida ma'lumotlarning noto'g'ri ko'rsatilishini saytdagi kamchilik bilan bog'ladi va tez orada kamchilik to'g'rilanishiga umid bildirdi. Baloga qolgan texnika emasmi? Xo'sh, agar haqiqatdan ham portaldagi ma'lumotlarni ko'rsatishda texnik nosozlik yuz bergan bo'lsa, bunga kim aybdor? Matbuot xizmatlari shu bo'yicha ham izoh berib o'tishmabdi-da. Yana bir ishtahasi karnay davlat idoralari haqida gapirmoqchimiz. Adliyachilar oromgohi qimmatbaho importli spirtli ichimliklar sotib oldi. Maxsus axborot portalga 2023 yil 6 aprel kuni joylashtirilgan davlat xaridiga ko'ra, Adliya vazirligi huzuridagi Convention Markaz davlat muassasasi tomonidan jami 207,260,000 so'mga chet elda ishlab chiqarilgan spirtli ichimliklar xarid qilingan. Jumladan 15,410,000 so'mga 46 dona AQSh viskisi, 24,000,000 so'mga 60 dona Rossiya arog'i, 8,400,000 so'mga 24 dona Yamayka romi, 7,000,000 so'mga 24 dona Italiya martini, 8,880,000 so'mga 24 dona Italiya likeri va shu kabi bir qancha importli alkogolli mahsulotlar xarid qilinganini ko'rish mumkin. Adliya vazirligiga tegishli Convention Markaz DM Bo'stonliq tumani Xumson mahalla fuqarolar yig'inida joylashgan olmos dam olish maskani hisoblanadi. Unda Adliya vazirligi tizimidagi xodimlar va ularning oila a'zolari ham dam olishi tashkil qilingan.
Yuqoridagi davlat xaridi amalga oshirilgan va shartnoma tuzilgan davrda Avazxon Bahodirovich Tojixonov markazning rahbari sifatida faoliyat yuritgan. U 2023 yil 30-oktyabr kuni madaniyat vazirining birinchi o'rinbosari lavozimiga tayinlangan. Aytgancha, haftaning ilk kunlari, ya'ni 22 apreldan O'zbekiston Respublikasi prezidenti Shavkat Mirziyoyev qisqa muddatli ta'tilga chiqqani ma'lum qilindi. Eslatib o'tamiz, prezident bundan avval davlat tashrifi bilan Tojikistonga tashrif buyurgandi. Shavkat Mirziyoyev so'nggi marta 2023 yil 4-dekabrda, 2022 yil esa yanvar oyida ta'tilga chiqqandi. 2021 yilda prezidentning ta'tili 7 kun, 4-yanvardan 10-yanvargacha davom etgan. Xorijda nima gaplar? O'tgan haftada Ukraina rasmiylari, jumladan prezident Vladimir Zelenskiy nega Qo'shma Shtatlar Isroilga Eron hujumini to'xtatishda yordam bera oladi-yu, lekin Ukraina uchun ham shunday qila olmaydi degan savol bilan murojaat qilganini aytgan edik. Savolga javoban AQSh Davlat departamenti nega Vashington Ukrainani Isroil kabi himoya qila olmasligini tushuntirdi. Unga ko'ra, Qo'shma Shtatlar Ukrainani havo hujumidan mudofaa tizimi himoyasiga ola olmaydi, chunki u Rossiya bilan qurolli to'qnashuv holatida emas va buning sodir bo'lishini ham istamaydi. Biz 3-chi jahon urushini xohlamaymiz, deydi departament vakillari. Shunga qaramay, Qo'shma Shtatlar Ukraina mudofasiga to'liq sodiq qolishini urg'uladi. Ammo oradan hech qancha vaqt o'tmay Bayden Zelenskiyga harbiy yordam va'da qildi. Ukraina prezidenti amerikalik mavqedoshiga minnatdorlik bildirib, Kiyev raketa majmualarini olishini aytdi. Zelenskiy o'zining Telegram kanalida Amerika prezidenti bilan suhbatda vakillar palatasi spikeri Mayk Jonson va vakillar palatasi ozchiliklar yetakchisi hakim Jeffrisning Ukrainaga yirik harbiy yordam to'g'risidagi qonun loyihasining qabul qilinishini ta'minlashdagi rolini qayd etganini aytdi. Keyinchalik kechki video murojaatida Zelenskiy hali Senat tomonidan ma'qullanmagan va Jo Bayden tomonidan imzolanishi kutilayotgan qonun uzoq masofali harbiy taktik raketa tizimlarini Ukrainaga o'tkazishni ko'zda tutayotganini qo'shimcha qildi. Nima deb o'ylaysiz? AQSh haqiqatan ham Ukrainaga yordam beradimi? Javoblaringizni izohlarda yozib qoldiring. Haftaning eng shov-shuvli xabari shou-biznes olamida bo'ldi deyish mumkin. Yodingizda bo'lsa, bir necha oylar avval Botir Qodirov ustoz san'atkor Sherali Jo'rayevning o'g'li ekanligi haqidagi gaplar urchigan edi. Bir necha kun avval bu mavzu yana ko'tarildi. Xonanda Botir Qodirov Zohirshoh Jo'rayevni sudga berdi. 23 aprel kuni fuqarolik ishlari bo'yicha Uchtepa tumanlar aro sudida otalikni belgilash bo'yicha Botir Qodirovning da'vo arizasi asosida sud majlisi bo'lib o'tdi. Bildirilishicha, mazkur ishni ko'rish 15 aprel kuniga tayinlangan. Biroq javobgar vakili ish bilan tanishish uchun ishni ko'rishni boshqa kunga qoldirishni so'ragani sababli u 23 sana ko'rib chiqilgan. Sud majlisida da'vogar vakilining ko'rsatmasi eshitilib, guvohlarni ishga jalb etish va qo'shimcha dalillarni talab qilib olish uchun ishni ko'rish 2-mayga qoldirilgan. Da'vo arizasiga O'zbekiston Respublikasi Adliya vazirligi huzuridagi Sulaymonov nomidagi Respublika sud ekspertiza markazining 2023 yil 29-sentyabrdagi mutaxassis fikri ilova qilingan bo'lib, Nurmatov Halimjon bilan Qodirov Botir Sheraliyevichning amaki jiyan ekanligi bo'yicha fikr berilgan. Ushbu mavzuga oydinlik kiritish uchun ommaviy axborot vositalaridan biri Sherali Jo'rayevning ukasi Halimjon Nurmatov bilan bog'langan. Ammo u Botir Qodirov bilan amaki jiyan ekanini aniqlash uchun DNK tekshiruvi o'tkazganini rad etgan. U men hech qanday DNK testiga bormaganman. Botir Qodirov bizga qarashli odam emas. Men aynan DNKga test topshirganimni eslay olmayman. Lekin ko'zimni davolatamiz deb shifoxonaga olib borishgan. Ko'zimdan 1-2 narsa oldi. Nimaga olganini bilmayman. Bu bola bizning urug'dan emas. Agar u bizning jiyanimiz bo'lganda shuncha vaqtdan beri bir marta ham xabar olmasmidi? Agar Sherali Jo'rayev uning otasi bo'lganida hozirgi gaplar bo'lmasdi. Hamma Sherakani yomonlayapti. U ham qarshi tomonda qo'shilishib gapirmoqda. Kim otasini yomonlasa indamay qo'shiladi.
Demak, uning otasi emas. Demak, u mol dunyogami, nimagadir intilib otam deyapti. Unga ota ham kerak emas degan fikrlarni bildirgan. Shuningdek, Yangiyo'l tuman FHDO bo'limi tomonidan 2008 yil 26 fevralda familiyasini Jo'rayevdan Qodirovga, otasining ismini Sherali o'g'lidan Sheraliyevichga o'zgartirganligi haqidagi 46 va 48 ilovalar taqdim etilgan. Keyinroq Botir Qodirovning o'zi Jo'rayevlarni nima uchun sudga berganini aytdi. Xonanda Shohjahon Jo'rayev o'zining Instagram sahifasida Botir Qodirovga tegishtirib noo'rin so'zlarni yozgan. Shu sababli qo'shiqchi marhum san'atkor Sherali Jo'rayev oilasini sudga berishga majbur bo'lgan. Qayd etilishicha, Shohjahon Jo'rayev bir necha oy avval Botir Qodirovga ishora qilib noto'g'ri so'zlarni yozgan va ijtimoiy tarmoqdagi sahifasida e'lon qilgan. Sen bir umr xalqim, vatanim deb birovlarning g'ami bilan yashagan bechora otangni qabrga qo'yganingni hazm qilolmay azoblanib, berkinib yig'lab yurganingda va uni sog'inganingdan kiygan kiyimlarida qolgan hidlarini hidlab, u inson bilan bir soniyaga bo'lsa ham ko'rishish uchun butun borlig'ingni berishga tayyor turgan bir paytda o'zining kimligi-yu kimdanligini bilmay o'zidan ham shubhalanib yurgan, hayotini faqat piar uchun, birovlarning e'tiborini maddohlik qilib, soxtalik bilan qozonish uchun va eng asosiysi bir paytlar nom berib martlik qilgan, seni qabr ichida yotgan otangni omma oldida obro'sizlantirib nomard deb katta gapirgan shoqollar yana otangni qo'shig'ini aytib o'ynab yursalar u buni ko'rib tafakkur qilmay og'zini ochib o'tirgan o'z elingdan hayron u lol bo'lar ekansan afsus degan Shohjahon Jo'rayev. Qo'shiqchi keyinchalik o'chirib yuborilgan bu postini otasi Sherali Jo'rayevning muxlis bevafodir degan so'zlari bilan yakunlagan. Shundan so'ng fevral oyi boshlarida Botir Qodirov onasining sha'ni, or-nomusini va o'zining qadr-qimmatini himoya qilish maqsadida otalik faktini belgilash uchun da'vo arizasi bilan sudga murojaat qilgan. Keyinroq Qodirov va Jo'rayevlar o'rtasidagi bu konfliktga Madaniyat vaziri Ozodbek Nazarbekov salbiy munosabat bildirdi. U ommaviy axborot vositalaridan biriga bergan intervyusida uchta tirrancha buyuk san'atkorni loyga bulg'ayapti degan fikrlarni bildirgan. Uning aytishicha, marhumning tiriklik vaqtida ham olamdan o'tganidan keyin ham uni muhokamaga qo'yishga na Botir Qodirovning va na Shohjahon Zohirshoh Jo'rayevning haqqi bor. Keyinroq Xalqlar do'stligi san'at saroyi binosida taniqli xonanda Botir Qodirov o'zi haqidagi barcha mishmishlarga oydinlik kiritish maqsadida ommaviy axborot vositalariga intervyu berdi. Sherali Jo'rayev mani otam. Otam bo'lgan, otam va bundan keyin ham otam bo'ladi. Bu narsani xalqimiz, muxlislarimiz biladi, bilganlar biladi. Shubha qilganlar ham bor. Endi uni bilmadim. Buni butun Andijon biladi, men tug'ilib katta bo'lgan joyim. Butun Andijondan borib so'rasanglar, butun Andijon xalqi gapiradi bu haqda. Sudlashish jarayonini xonanda Avazbek Olimov ham boshidan o'tkazdi. Xonanda mualliflik huquqini buzganlikda ayblanmoqda. Joriy yilning 2-fevral kuni fuqaro Mahliyo Rahimjonovaning xonandadan tovon puli va ma'naviy zarar undirish haqidagi da'vo arizasi fuqarolik ishlari bo'yicha Uchtepa tumani sudiga kelib tushgan. Gap shundaki, san'atkor shoira Mahliyo Ahrorovaning go'zal yorim she'rini uning ruxsatsiz yillar davomida Sevar yorim nomi ostida o'zgartirib kuylab kelgan. Da'vogar mualliflik huquqlari buzilgani uchun 200 million so'm ma'naviy zarar hamda 340 million so'm tovon puli talab qilmoqda. Sudga ko'ra, sud majlisi 14 martdan buyon qo'shiqchining kelmaganligi yoki javobgar tarafidan ishonchli vakil advokatning ish hujjatlari bilan tanishish uchun muhlat so'raganligi tufayli bir necha bor ortga surilgan. Shundan so'ng raislik etuvchi tomonidan ishonchli vakil iltimosnomasi qanotlantirilib, sud majlisi 23 aprelga qadar kechiktirilgan. 23 aprel kuni ham taraflar tinglangan va kerakli hujjatlar talab qilib olinishi uchun sud yana 7 mayga qoldirilgani aytilmoqda. Mazkur hafta Oliy Majlisda yo'l qoidalari bo'yicha loyihalar ko'rib chiqilgani va
foto va video radarlar orqali aniqlangan qoidabuzarliklarga oid ma'lumotlar 48 soat ichida kelmasa bekor bo'lishi haqida aytilgan edi. Biroq oradan biroz vaqt o'tib, ommaviy axborot vositalari, xususan Platina UZ ham ma'lumot tarqatishda tushunmovchilikka yo'l qo'ygani ma'lum bo'ldi va ma'lumotga oydinlik kiritish maqsadida saytimiz kichik surishtiruv o'tkazdi. Ichki ishlar vaziri o'rinbosari Bekmurod Abdullayev bu haqda batafsil tushuntirish bergan. Radarlar orqali qayd etilgan qoidabuzarliklar 48 soat ichida jarima haqida qaror yozadigan vakolatli organga, ya'ni yo'l patrul xizmati markaziga yuboriladi. Vakolatli organ qarorni 15 kundan kechiktirmay chiqarishi kerak. Demak, umumiy hisobda qoidabuzarlik sodir etilgan kundan boshlab bu haqdagi ma'lumot haydovchiga uzog'i bilan 17 kun ichida yetib bormasa, keyin javobgarlikdan ozod etilishi mumkin. Lekin qonun loyihasida kamchilik bor. Masalan, vakolatli organ 15-chi kuni qaror chiqarsa-yu, pochta orqali bir necha kundan keyin yetib borsa, bu holatda qanday yo'l tutiladi? Bundan tashqari, loyihada kichik hajmli elektr dvigatelli transport vositalari hamda individual harakatlanish vositalarini boshqarish jarayonida sodir etilgan huquqbuzarliklar uchun ma'muriy javobgarlikni belgilash nazarda tutilmoqda. Shuningdek, ma'muriy jinoyat to'g'risidagi kodeksning 171 moddasiga tez tibbiy yordam va yong'in qutqaruv bo'linmalari transport vositalari tomonidan sodir etilgan qoidabuzarliklar yuzasidan yuritilgan ma'muriy ishlarni ortiqcha qog'ozbozlikdan voz kechgan holda tugatish tartibini joriy etish belgilanmoqda. Yillar davomida aholi qachon svet o'chmas ekan degan xayollar suraverib, ommaviy axborot vositalari savollar bilan murojaat qilaverib, mutasaddilar esa va'da beraverib zerikishmadi. Orada shunday yillar bo'ldi, hatto poytaxt Toshkentda ham tez-tez uzilishlar sodir bo'ldi. Energetika vazirligi matbuot kotibi Hasan Toshxo'jayev matbuot anjumanida ma'lum qilishicha, 3-4 yildan keyin elektr energiyasi va tabiiy gaz yetkazib berishda hech qanday muammolar bo'lmaydi. Oldimizda yana kamida 3-4 yillik ish turibdi. 3-4 yildan keyin 2027-30 yillargacha nasib qilsa, elektr energiyasi va tabiiy gaz yetkazib berishda hech qanday muammolar bo'lmaydi deb va'da bera olamiz, deydi u. Matbuot kotibi o'tgan kuz-qish mavsumida avariyaviy o'tishlar soni 1 yil oldingiga nisbatan 6.5 baravarga kamayganini aytib o'tgan. Shuningdek, vazirlik matbuot kotibi O'zbekistonda metan shaxobchalarining ochiq yoki yopiq ekani va u yerdagi tirbandlikni ko'rsatuvchi mobil ilova ishlab chiqarilayotganini ham ma'lum qildi. Ilovaga butun respublika bo'ylab hudud gaz ta'minotdan gaz sotib oladigan 1329 ta shaxobcha kiritiladi. Shu yil qishda haydovchilarning qo'lida ilova bo'ladi, dedi u. Xabaringiz bor, kuz-qish mavsumida sovuq kunlarda tabiiy gaz bosimi kamayishi tufayli gazni birinchi navbatda aholi xonadonlari va ijtimoiy soha obyektlariga yetkazish maqsadida metan shaxobchalar faoliyatiga odatiy ravishda cheklov kiritildi. Bu esa shaxobchalar oldida juda uzun navbatlarni yuzaga keltirdi. Navbat kutish ortidan hayotdan ko'z yumganlar ham bo'ldi, afsuski. Hudud gaz ta'minot tomonidan ishlab chiqilayotgan ushbu ilova Yandex Go taksi ilovasiga integratsiya qilinadi. Lekin tizimning o'zi Yandex'ning ichida emas, undan alohida ilova bo'ladi. Uning qo'shimcha qilishicha, hudud gaz ta'minot tasarrufida bugungi kunda butun respublika bo'yicha 1329 ta shaxobcha bo'lib, kompaniya bilan shartnoma tuzgan barcha shaxobchalar ilovaga kiritiladi. Umid qilamizki, bu gaplar amalga oshirilib, o'z tasdig'ini topsa, haqiqatan ham inson qadri uchun degan shiorga amal qilingan bo'ladi. Muhimi avvalgilaridek aytilgan joyida qolib ketmasa bo'lgani. O'zbekistonda milliy madaniy meros obyektlari ro'yxati kengaytirildi. O'zbekiston madaniyati va san'atini rivojlantirish jamg'armasi tashabbusi bilan 21 bino modernizm davri obyekti maqomiga ega bo'lib, milliy madaniy meros obyektlari ro'yxatiga kiritildi. Birinchi bosqichda ro'yxatga 11 yangi obyekt kiritildi. Bular Quyosh Gelia kompleksi, O'zbekiston mehmonxonasi, Davlat san'at muzeyi, Toshkent teleminorasi binosi, Eski Juva dehqon bozorining 8 ta moviy gumbazi, Shodlik mehmonxonasi,
Ilhom teatri. Bular O'zbekiston rassomlar uyushmasining ko'rgazmalar pavilyoni, Turkiston konsert zali va yozgi maydon binosi, Toshkent televideniyasi binosi, 17 qavatli monolit turar joy binosi, Alisher Navoiy nomidagi san'at saroyi binosi, Toshkent davlat sirki binosi, Xalqlar do'stligi san'ati saroyi binosi, O'zbekiston tarixi davlat muzeyi binosi, diplomat Polosevning uyi, O'zbekiston amaliy san'at muzeyi, Moviy gumbazlar kafesi. Mazkur qaror O'zbekiston xalqining milliy boyligi hisoblangan modernizm davri moddiy madaniy merosini muhofaza qilish, asrab-avaylash va ulardan foydalanish ustidan davlat nazoratini amalga oshirish, yodgorliklarni tizimlashtirish, ro'yxatini tuzish, ularning tarixiyligini saqlash hamda ularning ahamiyatini oshirish maqsadida qabul qilingani ma'lum qilingan. Yoshlar o'rtasidagi Osiyo chempionati chorak final o'yinida O'zbekiston termasi amaldagi chempion Saudiya Arabistoniga qarshi maydonga tushdi va g'alaba qozondi. Murosasiz o'tgan o'yinning birinchi bo'limida Husayn Nurchayev qo'shib berilgan daqiqalarda hisobni chiroyli gol bilan ochib bergan bo'lsa, 84-chi daqiqada Umarali Rahmonaliyev hisobni 2-0 ga yetkazdi. O'yinning 71-chi daqiqasida saudiyalik Ayman Yahyo ikkinchi sariq kartochka olib maydonni tark etdi. Endi terma jamoamiz 29 aprel kuni yarim finalda Indoneziyaga qarshi o'ynaydi. Sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan xabarlarimizning eng muhimlari shulardan iborat edi. Keyingi haftada yanada eksklyuziv xabarlar tahlili bilan ko'rishguncha salomat bo'ling.